105 ming? Qanaqa rostdan 105 000 dollar? Bu ko'rinishdan 200 ming, 300 minglik xonadon vibe ini berib turibdi. Yetti xona, lokatsiyasi ham zo'r joyda. Qarang, menga sal bitta narsasi to'g'ri kelmadi. Fasad qilib beriladimi? Qilib beriladi, под ключ holatda. Брусчатка lar ham qilib beriladi. Qilib beriladi. Hamma narsasi под ключ holatda sizlarga topshirilar ekan. Ko'rishingiz mumkin mana. Buni ham kelinimniki deb o'ylamanglar, ukamniki. Mana bu yo'lakdan kirganimizda ham bitta chiroyligina навес qilib qo'yishgan, ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli. Mana bitta podvallarga tushsa bo'ladi. Ikkita уровень li bo'ladi. Xonadonlar orasi bo'lingan jalyuzi bilan 105 ming olgan holli kattaligini qarang. Gap yo'q, mashalloh. Hop, chap tomonimizda кухня si bo'ladi. Xonalar katta katta. Кухня si bir xil joyda kichkina bo'ladi. Bu yerda katta qilinganda xonani ko'rasizlar kattaligini, zalni. Juda chiroyli, juda 6 ga 4 ekan. Hop, bu yerda bitta детский imiz bor. Orqaga qaragan oynalari bor. Hop, bu yerda санузел imiz bor, ko'rishingiz mumkin. Свет lar o'chiq ekan. Hop, bu yerda bitta спальня miz bor. Bu yerda katta havolanish joy tashlab ketilgan. Xonasi nechta deb o'ylaysizlar, xonasi bor-u, 7 ta xonadan iborat ekan. Mana zinani kengligini qaranglar. Dokumentlar tayyor. Xohlasanglar ipoteka ham qo'ysanglar bo'ladi. Voy, gap yo'q lekin bor. Mana holni qaranglar. Hop, endi chap tomonimizda bitta xona. Voy, mashalloh, juda chiroyli, juda did bilan qilingan xonadon ekanda. Bu yoqda санузел o'xshagan, bu yoqda ikkinchi etaj zali. Hop, bu yoqda xona juda ko'p ekan bor. Bu yoqda bitta детский, bu yoqda ham bitta xona. Hop, bu yoqda balkonimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu xonadonimizdan 5 ta qurilgan, har bitta xonadonni kottej emas, bu devori alohida alohida ekan. Bu xonadon kimga qiziqsa, shu pastga telefon qilib, tez baraka qilib olsanglar bo'ladi. Lokatsiyaga keladigan bo'lsa, Yangi Toshkent postidan 5 km kirganda, ATPda joylashgan bu xonadon kimga qiziq bo'lsa, tez baraka qilib yuboringlar, ukam.